Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea va hodisalari tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi studiyada Mashhura Nurmatova. Prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining o'rinbosari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti ayollar tuzilmasi ijrochi direktori Sima Sami Bahus boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatimizning Birlashgan Millatlar Tashkiloti ayollar tuzilmasi bilan konstruktiv hamkorligini yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. Hozir shu haqda. Uchrashuvda Osiyo xotin-qizlari forumining samarali yakunlari yuqori baholandi. Davlatimiz rahbari ushbu forumni Osiyo mintaqasida ayollar huquqlarini kengaytirish masalalari bo'yicha doimiy muloqot platformasiga aylantirish muhimligini ta'kidladi. Alohida aytib o'tish kerak, O'zbekiston xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish va manfaatlarini ilgari surish sohasidagi barcha asosiy xalqaro konvensiyalarga qo'shilgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining tegishli komissiyasi ishida faol ishtirok etmoqda. We are very happy to be collaborating with Uzbekistan on gender equality and women's empowerment. Biz O'zbekiston bilan gender tenglik va jamiyatda ayollar faolligini oshirish, ularning huquqini ta'minlash bo'yicha hamkorlik qilayotganimizdan mamnunmiz. Shu o'rinda prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan O'zbekistonda ayollar huquqlarini ta'minlash, ularning imkoniyatlarini kengaytirishga kafolat beruvchi islohotlar amalga oshirilayotganidan minnatdormiz. Bundan tashqari o'zaro hamkorlik bo'yicha, shu jumladan mintaqaviy darajadagi aniq loyiha va dasturlarni o'z ichiga olgan o'rta muddatli istiqbolga mo'ljallangan dasturni qabul qilish zarurligi qayd etildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ayollar tuzilmasining mamlakatimizda vakolatxonasini ochish masalasi qo'llab-quvvatlandi. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Bo'zatov iqtidorlilarni kashf etadi shiorini maqsad qilgan Respublika yoshlar ovozi tanlovi qizg'in pallaga kirdi. Boisi baxshichilik, an'anaviy ijro, opera va estrada yo'nalishlarida superfinal qatnashchilari aniqlandi. Qoraqalpog'istonda muxbirimiz tayyorlagan lavhada to'liq tafsilotlar bilan tanishasiz. Yildan buyon qator iste'dod egalarini kashf etayotgan Bo'zatov Fest Respublika yoshlar ovozi tanlovining 4-chi kuni an'anaviy ijro yo'nalishida davom etdi. Umumiy hisobda finalga yetib kelgan 42 ta ishtirokchilarni kuzatar ekansiz, bugungi kunning yoshlari bir-biridan kuchli qobiliyat egalari ekanligining guvohi bo'lasiz. Menda ham hozir hayajon bo'ldi, lekin sahnada ijroni boshlashimdan keyin hayajon o'tib ketdi. Ustozlardan ijobiy fikrlarni eshitdik. Ma'lumotlar shuni ko'rsatadi, Bo'zatov festivalining tayyorgarlik ishlari aynan Qoraqalpog'iston Respublikasida yil boshidanoq boshlab yuborilgan. Mana shunday tinimsiz mehnat samarasi esa finalda ishtirok etayotgan ko'pchilikni lol qoldirgani aniq. Mart oyidan boshlab mahalla sektor bosqichining jo'xori kayfiyatda o'tkazib olganmiz. Ham aprel oyida bo'lsa biz rayon Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichlarini o'tkazganmiz. Ulardan saralanib buni final bosqichina 158 qatnashchi yetib keldi. An'anaga muvofiq har bir yosh toifasida super finalchilar aniqlandi. Endi esa navbat kuchlilar ichidagi eng kuchlilarini aniqlashga. Festival avvalambor mas'uliyati juda ham katta festival. Haligi keng masshtabli, haligi mega loyihalardan bittasi desam bolaga bo'lmaydi. Do'stlarimizni ko'rdik, haligi birga o'qigan kursdoshlarimizni, yana ham haligi xursand bo'lib, yana ham bir-birimiz bilan tajribalarimizni almashdik. Aydan Allambergenova, Alixday Birziyev, Qoraqalpog'istondan. Namangan ahli 63-chi bor o'tkaziladigan gullar festivaliga jiddiy tayyorgarlik ko'rmoqda. 19 may kunidan boshlab hudud gullarga burkanib mehmonlarni kutib oladi. Xo'sh, bu yil festival mehmonlarini qanday yangiliklar kutmoqda? Muxbirlarimiz mavzuni davom ettiradi. 19 may kuni boshlanadigan 63-chi xalqaro gullar festivaliga bir ikkinchisini takrorlamaydigan 150 ta landshaft dizaynlari, dekoratsiyalar tayyorlanmoqda. Hozirgacha Zahiriddin Muhammad Bobur bog'i hamda Afsonalar vodiysi tematik parkiga 100 turdan ortiq gul ko'chatlarining 40 million donasi ekilgan. 40 kun davomida juda ko'plab tadbirlar, madaniy tadbirlar, ilmiy-amaliy konferensiyalar, shoular, sirk tomoshalari, teatrlar rejalashtirilganki, bu shahrimiz aholisiga hamda mehmonlarga
shu xalqaro gullar festivali butun umr yodda qoladigan bayram bo'ladi. Festival noyob gul turlari namoyishi, guldan tayyorlangan dekoratsiyalargacha tabiatning go'zalligi va xilma-xilligini ko'z-ko'z qiladigan bayramdir. Shu sabab ham bu yil 6 millionga yaqin mahalliy sayyohlar, 200 mingga yaqin chet elliklar qiziqish bildirishi kutilmoqda. Gullar festivali mana hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan xalqaro festivalga aylangandan keyin o'zi nima deymiz, bir an'anaga odamlarni o'zini tortadigan festivalga aylandi. Turistlarimizga qulay sharoit yaratishdan boshlab, ularning xavfsizligini ta'minlash, ularni mana shu transport, mehmonxona, umumiy ovqatlanish sharoitlarini yaxshilash bo'yicha xizmatlarni mana shu olib boruvchi ishchi guruhlarni tuzganmiz. Men o'ylayman, bu yilgi gullar festivali o'tganligidan ham yaxshiroq, mazmunliroq o'tkazishga bel bog'laganmiz. Viloyatning havo darvozasi hisoblanmish Namangan xalqaro aeroportidan boshlab butun shaharni anvoyi gullarga burkash orqali tabiat bilan inson mehnati yaratayotgan go'zallikni ko'z-ko'z qilishga oshiqayotgan namanganliklar bu gal ham yangi gul kompozitsiyalari bilan sayyohlarni lol qoldirishni maqsad qilishgan. Jo'rahon Mo'minov ham gul shaydolari xonadonida dunyoga kelgan. Shuning uchun ham gullarga mehri bo'lakcha. 78 yoshli Jo'rahon ota ham gulchi maqomini olgan. Boshqalardan farqli ravishda umingdan ziyod kaktus turlaridan iborat o'z kolleksiyasini yaratdi. Ba'zi bir gulchilar bor, gulni bir joydan olib keladi. 5-6 so'm qimmatiga bo'lsa, uchrab qolsa, sotiladigan bo'lsa, darhol sotib yuboradi. Shu bilan tamom, u gul yo'q bo'lib ketdi. Ha, men shunday qilib yig'ayman, shu yo'q, yo'qolib ketmasin deb turib, kolleksiya qilib to'plaganman. Kolleksiyamda hozir kaktuslarni 1200 xili bor. Dunyoning turli davlatlaridan keltirilgan kaktuslar Namangan iqlimiga moslashtirilib, ko'paytirilmoqda. Ayrimlari esa yagona namunada xolos. Ularning orasida qariyb 65 yillik Echinokaktus gruzoni ham bor. Gulchi esa har biriga alohida e'tibor qaratib, parvarishlamoqda. Men mana kaktuslarning hammasini nomer qo'yib qo'yganman tuvagiga. Mana. Hop, mana nomer o'ti yozilgan nomer. Mana tagida qaysi nechinchi yilda turpog'i almashtirilgan. Eskigan nomerdagi o'sha yildagini turpog'ini almashtiraman. Jo'rahon Mo'minov yillar davomida o'simliklarni o'rgandi, rus, ingliz va turli boshqa tillardagi kitoblarni o'zbek tiliga o'girib, yaxlit bir asar yaratdi. Germaniyalik Kurt Bakeberg degan odam yozgan ekan. O'sha kitobni 15 yilda tarjima qildim. Nemisdan, o'zim nemischani bilmayman. Nemischa lug'atni olib, yozib, tayyor qilib yana kitob qilib chiqardim. Gul bayramiga bir 10 ta egzemplyar chiqilib, olib chiqmoqchiman. Boshqa ishqibozlarga ko'rsatmoqchiman. Namanganda 63-chi xalqaro gullar festivaliga tayyorgarlik avjida. Bu yil 400 dan ziyod gulchilar bayramda ishtirok etadi. Festival 19-chi maydan 23-chi iyunga qadar gullar shahrida bo'lib o'tadi. Buxoro viloyatidagi maktablardan birida o'qituvchi va o'quvchi orasida kelishmovchilik yuzaga keldi. Bolaning ota-onasini aytishicha, ustozi uni do'pposlagan oqibatida og'ir tan jarohati olib kasalxonada davolanayotgan ekan. Xo'sh, vaziyat aslida qanday bo'lgan? Muxbirimiz Muhiba Allayeva manzilda bo'lib vaziyatni o'rgandi. Voqea Jondor tumanidagi 6-chi umumta'lim maktabida sodir bo'lgan. 11-chi sinf o'quvchisi tanaffus payti bo'lishiga qaramasdan o'qituvchidan tashqariga chiqish uchun ruxsat so'raydi. Ammo o'qituvchi unga rad javobini berib, zo'ravonlik ko'rsatadi. O'quvchi nazdidagi mushtumzo'r o'qituvchining bu qilig'iga uning o'zidan izoh oldik. 10-15 ta maktabdan mehmonlar, o'quvchilar kelgan edi. Orqa eshikdan chiqishini so'radim men o'quvchilarga. Keyin o'quvchilarga aytdimki, orqa eshikdan chiqinglar. Bu yerda tadbir bo'lyapti, buzmanglar tadbirni dedim. So'kinish boshladi. Sen kim berdi dedi. Qo'sh berdi dedim. Men talab qo'yverdim. Keyin burmush urdi meni. Keyin shundan urush boshlanib ketdi. Men tushunmay qoldim o'sha paytda. Endi ikki kishi ham qizishib ketdik. To'g'ri, shunaqa voqea bo'ldi. Shu yerda burmush urdi, keyin tep meni ushladi bachalar. To'xta deganimda tepib ketdi, tamam? Tepgan payt bo'ldi. Ammo ustozining nazdidagi betga chopar o'quvchining esa o'zi ushbu voqelikni quyidagicha so'zlab berdi. Orqa eshigi yopiq edi. Oldindan ham qo'ymadilar. 2 marta so'radim. Ustoz, bir marta chiqib kelaydimi? Chiqmaysan deb surib qo'yardilar. 2 marta so'radim. Ustoz, chiqay zarur ishim bor dedim. Keyin chiqmasan dedilar-yu, surib qo'yib bir chapa turdilar. Ikkinchisini urib o'tirgan edilar. Men o'zim himoya qilish maqsadida burmush urdim mana. Voqea sodir bo'lgan kuni bolaning onasiga fizika fan o'qituvchisi qo'ng'iroq qilib holatni bayon etgan. U domlar meni bolamni urib tashab chiqib ketgan. Yo'q u domlar. Shunday bolamni shunday taksi ushladim-da, taksi ushlab, shunday birinchi yordamga go'r balinsaga olib bordim. Shu bilan bizani o'sha bansada saqlab,
6 kun, 7 kun davoladi. Albatta hech kim men aybdorman deya o'z boshini kundaga qo'ymaydi. Eng aniq xulosani esa mutaxassisdan eshitdik. Biz hamma ma'lumotlarni yig'ib berganmiz. 2-3 kun muddat ichida ichki ishlar mahalla aniq xulosani yig'ib aytishadi. Aybdor ham, aybsiz ham aniqlanadi. Vaqt o'tishi bilan balki ushbu voqelik ham unutilar. Aybdor ekspertiza xulosalari orqali aniqlanib, kaltak uning boshiga ham sinar. Ammo qaysi taraf haq yoki nohaq bo'lmasin, bu maktabda zo'ravonlik hukmronligi bir umrlik dog' bo'lib qolishi aniq. Muhiba Alayeva, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi. Aholining ijtimoiy ko'makka muhtoj qatlami manfaatlarini himoya qilish, ularga davlat tomonidan manzilli yordam ko'rsatilishini ta'minlash maqsadida joylarda inson ijtimoiy xizmatlar markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Mazkur markaz xonadonbay shaklida o'zgalar parvarishiga muhtoj fuqarolarga ko'maklashmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi 39 yoshli Ulug'bek Mahkamov avvaliga ta'lim tizimida, keyinchalik esa ichki ishlar idoralarida ishladi. Afsuski, 2021-yilning 13-may sanasidan 14-may kuniga o'tar kechasi uning uchun juda og'ir kechdi. U avtohalokat sodir bo'lgan hududda xizmat vazifasini o'tab turgan payt, katta tezlikda harakatlanib kelayotgan boshqa bir avtomashina Ulug'bekni qattiq turtib yubordi. Avtoavariya natijasida nogiron bo'lib qoldim. Keyin menga inson ijtimoiy xizmatlar markazi tomonidan menga pultli aravacha berishdi. Bu pultli aravachani berishgandan keyin meni yana yashashga bo'lgan ishtiyoqim oshib, keyin nervlarim uyg'onib, harakatim tiklanib, chap qo'lim, chap oyog'im ishlab ketdi. Yaqinda inson ijtimoiy xizmatlar markazi xodimi Ulug'bek aka bilan suhbatda, ishlash istagida bo'lgan nogironligi mavjud fuqarolar uchun maxsus platforma orqali bo'sh ish o'rinlar taklif qilinayotgani, agarda xohlasa ana shu ish o'rinlaridan birini tanlashi va ishlashi mumkinligini aytdi. 4 nafar farzandning otasi bo'lgan qahramonimiz bunga chin dildan rozi bo'ldi hamda markaz xodimlari ko'magida ariza topshirdi. Biz bitta bo'sh ish o'rni bor edi pensiya jamg'armasida. Shuni Argosga vakant sifatida qo'ygan edik. Suhbatda shu nogironlik bo'lgan shaxslardan biri, mana Mahkam Ulug'bek, suhbatdan savollarga to'liq javob berib, suhbatdan o'tib, hozirgi kunda mana byurolari chiqib ishga qabul qilindi. Ulug'bek aka yana avvalgidek astoydil yengishmarib vatan ravnaqiga, el-yurt farovonligiga hissa qo'shishni boshladi. U o'ziga berilgan bu imkoniyatdan ham samarali foydalanishni, jamiyatga naf keltirishni maqsad qilgan. Bunda esa Ulug'bek akaga inson ijtimoiy xizmatlar markazi yaqin ko'makdosh bo'layotir. Korrupsiya har qanday davlatning ertangi kuni, kelajagi uchun xatarli kushandadir. Bu iqtisodiyotga katta zarar yetkazib, mamlakat taraqqiyotini izdan chiqaradi. Ayni haqiqatni bilgan holda mazkur qing'ir ishga qo'l urayotganlar hamon topiladi. Xususan Navoiy viloyatidagi o'ziga tegishli bo'lmagan 3 gektar yer maydonini qariyb 600 million so'mga fuqaro nomiga tanishlar orqali rasmiylashtirib berishni va'da qilgan shaxs pora olayotgan vaqtda qo'lga olindi. Tafsilotlar bilan hozirgi lavhada tanishasiz. Hayotda insonga berilgan amal va boylik uning asliyatini oshkor etadi. Kimdir o'z faoliyati bilan jamiyat taraqqiyotiga foyda keltirsa, yana kimdir berilgan imkoniyatlardan nopok maqsadlarda foydalanadi. Navoiy viloyati Karmana tumanidagi fermer xo'jaligiga 10 yil muddatga ijaraga berilgan yer maydonini fuqaro boshqa bir fuqaroga, ya'ni kadastr hujjatlarini ham rasmiylashtirib berish evaziga undan pul talab qilgan. Shu issiqxonani shakllantiramiz. Xo'p, bo'yinga shu aka. Nima oldingiz? Men aka sertifikatdan, aka ijtimoiy shaxs uchun 50 olmish million pul beringdi, bir gala pulni oldim, qaytarib ketdim. Nima pul qanchaga oldingiz? O'g'armi xol pullardan. Qanaqa pul? Muloqot qanaqa pul haqida? Muloqot? Ha. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Navoiy viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda gumonlanuvchi fuqarodan 28 ming AQSh dollari va 200 million so'm pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Jami 2000 dona 100 ming so'mga ko'kara 200 million so'm. Ushbu pullar so'midan tanlanmasi ustiga bir donadan AQSh dollari. Jami bu yerda 28 ming AQSh dollari. Buyurdayım, har bittasidan tanlama asosida kiritilgan, qarang.
qilmishlariga iqror bo'lgandan ko'ra uni sodir etmaslik afzalroq emasmikan? Xulosa esa har kimning o'ziga bog'liq. Hozirda yuqoridagi holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ayz Abdurasulova, Sendor Pardaboyev, Navoiydan tayyorlandi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.